Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Sizlar bilan bugungi mavzumiz oksidlanish qaytarilish reaksiyalarini tenglamalarni tenglashtirish usullari to'g'risida gaplashamiz. Demak, oksidlanish qaytarilish reaksiya tenglamalarni tenglashtirishdan oldin bizlar oksidlanish nima, qaytarilish nima degan tushunchalar bilishimiz kerak. Demak, oksidlanish degani ko'rishimiz mumkin, reaksiyani chap tarafidan oksidlanish darajalari elektron berib o'ng tarafga o'tganda ortsa, demak bu oksidlanish jarayoni o'sha bergan elektron bergan atomimiz esa qaytaruvchi hisoblanadi. Demak, misol uchun mana alyuminiy 0 oksidlanish darajasidan reaksiyaga kirishyapti-da, +3 oksidlanish darajasiga o'tyapti. +3 oksidlanish darajasiga o'tganda 3ta elektron beryapti. Demak, bu jarayon oksidlanish deyiladi. Bergan atomimiz esa yoki molekulamiz yoki atomimiz qaytaruvchi hisoblanadi. Va keyingi misolimizda ko'radigan bo'lsak, xlor atomi ham -1 oksidlanish darajasidan 0 oksidlanish darajasiga o'tyapti. Bitta elektron beryapti va qaytaruvchi hisoblanyapti. Xo'p, endi qaytaruvchi hisoblandi. Keyingimiz marganez +7 oksidlanish darajasidan +2 oksidlanish darajasiga o'tdi va oksidlanish darajasi o'ng tarafga o'tganda kamaysa, bu oksidlovchi, ya'ni qaytarilish jarayoni bo'ladi. Yoki xrom atomini ko'radigan bo'lsak, xrom atomi ham +6 oksidlanish darajasidan +3 oksidlanish darajasiga o'tyapti-da, bu ham oksidlanish darajasi kamaygani hisobiga 3ta elektron qabul qildi. Shuning uchun oksidlovchi jarayon qaytarilish hisoblanadi. Endi oksidlanish qaytarilish reaksiya tenglamalarini tenglashtirishdan oldin buni bir nechta turlarini ko'rib o'tamiz. Xo'p, oksidlanish qaytarilish reaksiya turlarini 4 turga bo'lamiz. Birinchisi molekulyar aro oksidlanish qaytarilish reaksiyasi, ikkinchisi ichki molekulyar oksidlanish qaytarilish reaksiyasi, uchinchisi disproporsiyalanish reaksiyasi, to'rtinchisi sinproporsiya reaksiyasi deyiladi. Xo'p, molekulyar aro oksidlanish qaytarilish reaksiyasini biz ta'rif beradigan bo'lsak, oksidlovchi va qaytaruvchi elementlar turli moddalar o'rtasida vujudga keladigan bo'lsa, molekulyar aro oksidlanish qaytarilish reaksiyasi deyiladi. Misol uchun misga sulfat kislota qo'shadigan bo'lsak, demak, oksidlovchi va qaytaruvchi alohida-alohida molekulalar joylashganligi uchun molekulyar aro oksidlanish qaytarilish reaksiyasi deyiladi. Bunda demak, SO2 va suv hosil bo'ldi. Demak, bu yerda mis 0 oksidlanish darajasidan +2 oksidlanish darajasiga o'tyapti. Oltin gurt esa +6 oksidlanish darajasidan +4 oksidlanish darajasiga o'tyapti. Demak, qaytaruvchi modda va oksidlovchi modda alohida-alohida moddalar joylashganligi uchun buni molekulyar aro oksidlanish qaytarilish reaksiyasi deymiz. Ikkinchi turi ichki molekulyar oksidlanish qaytarilish reaksiyasi. Demak, ichki molekulyar bo'ladigan bo'lsa, oksidlovchi va qaytaruvchi bitta molekulaning tarkibida bo'ladigan bo'lsa va turli xil elementlardan iborat bitta molekula tarkibida bo'ladigan bo'lsa, buni biz ichki molekulyar oksidlanish qaytarilish reaksiyasi deymiz. Misol uchun kaliy perxloratni parchalanish reaksiyasini oladigan bo'lsak, kaliy xlor va kislorodga parchalanadi. Bu jarayonda, demak, xlor +5 oksidlanish darajasidan -1 oksidlanish darajasiga o'tyapti va kislorod -2 oksidlanish darajasidan 0 oksidlanish darajasiga o'tyapti. Demak, xlor atomimiz va kislorod atomimiz bitta modda tarkibida, ya'ni bitta molekulaning ichida ham oksidlovchi ham qaytaruvchi bo'lganligi uchun bu reaksiya turini ichki molekulyar oksidlanish qaytarilish reaksiyasi deymiz. Xlor, demak, oksidlanish darajasi kamayapti, bu yerda oksidlovchi vazifasini, kislorod oksidlanish darajasi ortayapti, qaytaruvchi vazifasini bajaradi. Keyingi reaksiyamiz disproporsiyalanish turi. Demak, disproporsiya reaksiyasida demak, bitta element atomi disproporsiya reaksiyasi bitta element atomining oksidlanish darajasi bir vaqtni o'zida ham ortib, ham kamayishiga misol bo'ladi. Demak, buni biz qisqacha tushuntiradigan bo'lsak, bir xil oksidlanish darajasidan ham oksidlanish daraja ortishi, ham kamayishini misol keltirishimiz mumkin. Misol uchun nitrit kislotani oladigan bo'lsak, nitrit kislotani parchalasak, nitrat kislota NO va suvga parchalanadi. Demak, shu jarayonda azot +3 oksidlanish darajasidan +5 oksidlanish darajasiga va +2 oksidlanish darajasiga o'tyapti. Demak, bitta molekula tarkibida yoki turli xil molekula tarkibida bo'lsa ham, bitta element bir xil oksidlanish darajasidan ham ortayapti, ham kamayapti. Bunga disproporsiya reaksiyasi deymiz. Yoki Bertolli tuzini parchalanishini olsak ham bo'ladi. Demak, kaliy xlor va kaliy xlor O4ga parchalanadi. Bu yerda ham demak, xlor +5 oksidlanish darajasidan -1 oksidlanish darajasi va +7 oksidlanish darajasiga o'tyapti. Demak, ko'rib turganimizdek, xlor mana shu qoidamiz bo'yicha ham oksidlanish daraja kamayapti, ham ortayapti. Bu jarayonga disproporsiya yoki dismutatsiya reaksiyasi ham deymiz. Sinproporsiyalanish reaksiyasi
kan proporsiya, sin mutatsiya reaksiyalari ham deyiladi. Bunda ayni bir element turli xil oksidlanish darajasidan bir xil oksidlanish darajasiga o'tishiga aytiladi. Demak, bu disproporsiya reaksiyasining teskarisi. Demak, yuqori oksidlanish darajasidan va quyi oksidlanish darajasidan bir xil oksidlanish darajasiga o'tishiga sin proporsiya yoki sin mutatsiya kan proporsiya reaksiyasi deymiz. Demak, yuqori oksidlanish darajasidan ham pastga tushadi va quyi oksidlanish darajasidan yuqori oksidlanish darajasiga o'tadi. Bu aynan bitta molekula tarkibida bo'lishi ham mumkin yoki turli xil molekula tarkibida bo'lishi ham mumkin. Misol uchun ammoniy nitratni parchalaydigan bo'lsak, azot biroksid va suvga parchalanadi. Demak, -3 oksidlanish darajasi va +5 oksidlanish darajasida, demak, bir xil element quyi va yuqori oksidlanish darajasidan bir xil oksidlanish darajasiga o'tyapti. Endi bu jarayonda agar bitta molekula tarkibidan tashqari turli xil molekulalar bo'lsa ham, bitta element bo'lsa farqi yo'q, bu sin proporsiya reaksiyasi deyiladi. Masalan, sulfat kislotaga vodorod sulfitni qo'shadigan bo'lsak, oltin gugurt cho'kmaga tushish reaksiyasi mavjud. Demak, bu jarayonda ham +4 oksidlanish darajasi va -2 oksidlanish darajasidan 0 oksidlanish darajasiga tushishi sin proporsiya reaksiyasiga misol bo'ladi. Bu sin proporsiyaning boshqacha nomlari kan proporsiya, sin mutatsiya reaksiyasi ham deymiz. Endi biz oksidlanish qaytarish reaksiya tenglamalarini tenglashtirishni boshlashdan oldin mana turlari bilan tanishib chiqdik va bu turlardan tashqari turli xil oksidlovchilarni turli xil sharoitlarda oksidlanish jarayonini ko'rib chiqishimiz mumkin. Misol uchun eng ko'p ishlatiladigan bitta moddamiz kaliy permanganatni turli xil sharoitda qanaqa birikmalarga o'zgarishini aytib o'tadigan bo'lsak, kaliy permanganat 3 xil muhitda, 3 xil sharoitda o'zgarishga uchraydi. Demak, kislotali sharoitda kaliy permanganatda kuchli oksidlovchi +7 oksidlanish darajasidan manganez +2 oksidlanish darajasigacha o'zgaradi, ya'ni rangsizlanadi kislotali sharoitda. Neytral sharoitda oladigan bo'lsak, qo'ng'ir rangli manganez 4 oksidi hosil bo'ladi. Bunda demak +7 oksidlanish darajasidan +4 oksidlanish darajasigacha o'zgaradi. Va keyingi reaksiyamiz ishqoriy sharoitda oladigan bo'lsak, ishqoriy sharoitda kaliy permanganat +7 oksidlanish darajasidan +6 oksidlanish darajasigacha o'zgardi. Demak, muhitga qarab turli xil moddalar bilan kuchli oksidlovchi reaksiyaga kirishganda har xil moddalar hosil bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Xo'p, endi kuchli oksidlovchi va kuchli qaytaruvchilarning vazifasi reaksiyaga kirishayotganda kuchli oksidlovchi o'zini reaksiyaga kirishayotgan qaytaruvchini oksidlanish darajasini minimal darajadan maksimal darajaga ko'tarishga harakat qiladi. Qaytaruvchining vazifasi oksidlanish darajasini yuqori oksidlanish darajasidan quyi oksidlanish darajasiga tushirishga harakat qiladi. Xo'p, endi bu ma'lumotlar bilan tanish bo'lganimizdan keyin asosiy mazmunga o'tamiz, ya'ni oksidlanish qaytarish reaksiyasini tenglashtirishda 5-6 xil usulni ko'rib chiqamiz. Bulardan birinchisi, demak, yarim reaksiya, ya'ni ion elektron usulida reaksiyani tenglashtirishni ko'rib chiqamiz. Xo'p, demak, mishek sulfit nitrat kislotasi bilan reaksiyaga kirishganda arsenat kislotasi, sulfat kislotasi va azot 2 oksidigacha qaytariladi. Demak, bu jarayonda biz yarim reaksiya yoki ion elektron metodda tushuntiradigan bo'lsak, barcha moddalarni oldin dissotsiyalanish reaksiya tenglamalarini keltirib chiqarishimiz kerak va dissotsiyalangandan keyin ularni tenglashtirishni ko'rib chiqamiz. Demak, mishek sulfit cho'kma modda. Mishek sulfitni ionlarga ajrata olmaymiz. Qolgan birikmalarni murakkab moddalar ionlarga ajratganimizda quyidagicha bo'ladi. Demak, suv kam dissotsiyalanadigan modda, azot 2 oksidi esa gaz modda, bu ionni ajramaydi. Demak, ionlarga ajratganimizdan keyin o'zgaruvchilarni aniqlab olamiz. O'zgaruvchilar, bu demak birinchi usul desak, o'zgaruvchilar mishek sulfit va azot o'zgaryapti. Demak, o'zgaruvchilarni aniqlab olamiz va o'zgaruvchilarni alohida-alohida tenglashtirib olamiz. Demak, mishek sulfit hosil bo'layapti, demak bu yerda qaysi moddalar bo'lsa, bu yerda hosil bo'lgan ionlar bilan yozib tenglashtirib olamiz. Bu yerda demak arsenat ioni hosil bo'layapti va oltin gugurt bo'lgani uchun sulfat ionini hosil qilamiz. Xo'p, endi tenglashtirayotganda yarim ion usulida suv bilan OH yoki suv bilan vodorod ikki tarafda qanday bog'lanishini bilib olishimiz kerak. Xo'sh, bu holatda ko'rinib turibdiki,
chap reaksiyadan chap tarafga suv qo'shamizmi yoki vodorod yoki OH qo'shamizmi degan savol tug'iladi. Bu tarafda bu reaksiyada ko'rinib turibdi, o'ng tarafda kislorod bo'lganligi uchun to'g'ridan-to'g'ri chap tarafga suv qo'shishimiz aniq. Demak, suv qo'shdik. Suv qo'shganimizdan keyin ionlarni o'zaro tenglashtirib olamiz. Ionlarni tenglashtirishda bu yerda mishak 2 ta, demak bu tarafga ham 2 ta qo'yaman. Oltin gurt 3 ta, bu tarafga ham 3 ta qo'yaman. Endi bu tarafda mishak, oltin gurt va suv bo'ldi. Bu tarafda ham mishakni birikmasi va oltin gurt birikmasi. Endi vodorodli birikma, bu yerda suv hosil biriktirganimizdan keyin o'ng tarafda vodorod ajrab chiqishi aniq. Xo'p, endi kislorodlarni tenglashtiramiz. Kislorodlar bu yerda 8 ta, bu tarafda 12 ta. 8 ga 12 ni qo'shsak, jami 20 ta bo'ladi. Demak, chap tarafda ham 20 ta kislorod bo'lishi shart. 20 ta kislorod bo'lgandan keyin endi chap tarafda vodorodlar soni 40 ta bo'ldi. O'ng tarafda ham vodorodlar sonini 40 taga to'g'rilaymiz. Demak, bu jarayonimizda barchasi moddalarning atomlar sonini tenglashtirib oldik. Endi usulimizda ion elektron degan joyi ham bor. Demak, ionlar sonini ham tenglashtirib olamiz. Demak, bu murakkab modda bo'lgani uchun ionlar yo'q 0 tadan. Buni ionlar soni esa hop, mishak sulfidda -3 ni 2 ga ko'paytirsak -6 ta elektroni bor. Bunda oltin gurt sulfat ionida -2 ni 3 ga ko'paytirsak -6 ta elektroni mavjud va vodorodda +40 ta elektron mavjud. Demak, o'ng tarafda jami elektronlar soni +28 ta elektron ekan. Xo'p, endi 28 ta elektron chap tarafdagi elektronlar bilan teng bo'lish uchun chap tarafda buni qarama-qarshi ishora bilan o'tkazamiz. Demak, chap tarafga -28 ta elektron o'tkazishimiz shart. Xo'p, demak, birinchi olingan o'zgaruvchimiz tenglash bo'ldi, atomlar soni ham, ionlar soni ham. Endi ikkinchi o'zgaruvchimiz azot nitrat qoldig'ini tenglashtiramiz. Nitrat qoldig'ida minus ioni, demak, hosil bo'layapti. Xuddi shunga o'xshab azot 2 oksid. Xo'p, endi shu joyda yana biz suv bilan vodorod qo'shishimiz kerak. Qaysi tarafga suv qo'shamiz deganda, buni hech ikkilanmasdan birinchi tarafga suv qo'shgan bo'lsak, ikkinchi tenglashtirish tarafga har doim teskarisi bo'ladi. Demak, bu tarafga vodorod qo'shdik. Plus bu tarafga suv qo'shamiz. Endi ikki tarafdagi atomlar sonini tenglashtirib olamiz. Ikki tarafdan tenglashtirganimizda azot bu yerda bitta, bu tarafda ham bitta, faqat kislorodda farq bor. Demak, kislorodlar tenglashtirishimiz uchun chap tarafda 3 ta kislorod bor, o'ng tarafda 3 ta bo'lishini suvni oldiga 2 qo'yaman. Demak, kislorodlar soni, azotlar soni ham tenglashdi. Endi vodorodlar soni o'ng tarafda 4 ta, chap tarafda ham 4 ta bo'lish uchun berga ham 4 ta qo'yaman. Endi elektronlar tenglashtiramiz. Elektronlar tenglashtirganimizda, demak, azot 2 oksidimiz 0 oksidan darajaga ega, suv ham 0 oksidan darajasiga ega. Bu tarafda -1 elektron va +4 elektron bor. Jami elektronlar yig'indisi +3 ta elektron ekan. Demak, buningga ham +3 ta elektron beramiz. O'ng taraf bilan chap tarafda elektronlar ham soni tenglashdi. Endi elektron balans usuliga o'xshab, buni ham birinchi o'zgaruvchilarni koeffitsiyentini ikkinchisiga, ikkinchisini birinchisiga koeffitsiyent qilib olamiz. Ya'ni birinchi reaksiyani hamma barcha o'zgaruvchilar 3 ga ko'paytiramiz, ikkinchi reaksiyani barcha o'zgaruvchilarni 28 ga ko'paytiramiz. Shunda reaksiya tenglashgan hisoblanadi va shu 3 ga ko'paytirib yoki 28 ga ko'paytirilganligini umumiy holatda reaksiyani tenglashtirib yozamiz. Demak, mishak sulfitimiz bitta edi, bu tarafda 3 ga ko'paytirsak 3 ta mishak sulfit. Xo'p, 20 ta suv bor edi, 3 ga ko'paytirsak 60 ta suv. Xo'p, endi yana chap tarafda strelkadan chap tarafda azot nitrat qoldig'i bor. Nitrat qoldig'imizni 28 ga ko'paytirishimiz kerak. Demak, 28 ta nitrat ioni +112 ta 4 ta 28 ga ko'paytirsak 112 ta vodorod ioni va boshqa o'zgaruvchi qolmadi. Endi o'ng tarafda arsenat ioni 2 ta, 3 ga ko'paytirsak 6 ta arsenat ioni va 3 ta 3 ga ko'paytirsak 9 ta sulfat ioni. Vodorodlar sonimiz 40 ta 3 ga ko'paytirsam 120 ta vodorod
va o'ng tarafdagi pastki o'zgaruvchilar hisobga oladigan bo'lsak, azot 2 oksidimiz 28 ta azot 2 oksid va suvda 2 koeffitsiyenti bor. 28 ga ko'paytirsam 56 ta suv bo'ladi. Endi ikki tarafdagi o'zgaruvchilarni qisqartiradigan bo'lsak, bu tarafda 60 ta suv bor. Bu yerda 56 ta suv bor, demak 4 ta suv bu tarafda ortib qoldi. Xo'p, bu tarafda 120 ta vodorod bor, bu tarafda 112 ta bor. Demak 8 ta vodorod o'ng tarafda ziyodcha. Endi umumiy holatda barcha qisqaruvchilarni o'chirib tashlab, qolgan birikmalarni yozib chiqamiz. Demak 3 ta mishak sulfid plus 4 ta suv ortdi. Plus 28 ta nitratida, demak nitrat kislotasi oldiga 28 qo'yaman. 28 ta nitrat kislotasi plus xo'p strelka ekan. Demak, arsenat kislotamiz 6 ta edi. Xo'p, 6 ta arsenat kislotasi, 9 ta sulfat kislotasi va 28 ta azot 2 oksid hosil bo'lgan. Endi o'zgaruvchilarda mana 8 ta vodorod farq berdi. 8 ta vodorodni reaksiyada hosil bo'lgan vodorodlar hisoblaydigan bo'lsak, mana bu yerda 28 ta, bu tarafda 3 x 6 18 ta va 18 ta, jami 36 ta vodorod bor. 28 ta vodorod, bu yerda 18 ta va 18 ta vodorod. Jami 36 ta vodorod bor. Demak, mana shu farq sulfat va arsenat kislotasidagi vodorodlar sonidagi farqni keltirib chiqaryapti va natijada reaksiya tenglamamiz yarim ion elektron usulida tenglashdi. Ko'p ishlatiladigan usullarimizdan yana bittasi elektron balans usuli. Elektron balans usuliga quyidagi misolni keltirib tenglashtirib ko'ramiz. Demak, natriy nitrit kaliy permanganat yordamida kislotali muhitda oksidlanganda quyidagi moddalar hosil bo'ladi. Demak, bu qaytaruvchi, qaytaruvchining vazifasi biz boya aytdik. Oksidlovchini yuqori oksidan darajasidan quyi oksidan darajasiga tushirish. Kislotali sharoit bo'lgani uchun marganesimiz marganes sulfatgacha qaytariladi. Plus natriy nitrat plus kaliy sulfat va suv hosil bo'ladi. Xo'p, demak bu yerda elektron balans usulida o'sha o'zgargan oksidlanish darajali birikmalar o'zgaruvchilarni oksidlanish darajalarini aniqlab olamiz. Demak, biz bu yerda o'zgaruvchimiz nitrat natriy nitritda plus 3 oksidlanish darajasidan azot plus 5 oksidlanish darajasiga o'tyapti va marganes plus 7 oksidlanish darajasidan plus 2 oksidlanish darajasiga o'tyapti. Ana shu ikkita o'zgaruvchi mavjud. Demak, elektron balansda yoki reaksiya to'g'ri yozilganligini bilish uchun kamida bittadan ham oksidlovchi, ham qaytaruvchi bo'lish shart. Demak, bu yerda bitta oksidlovchi var, bitta qaytaruvchi var. Demak, reaksiyamiz to'g'ri tuzilgan. Buni tenglashtirish uchun marganes plus 7 oksidlanish darajasidan marganes plus 2 oksidlanish darajasiga o'tyapti. Endi ko'pchilik holatlarda bu yerda chalkashmovchilik bo'ladi, o'rtada elektron topish uchun. Shuning uchun buni ikki xil usulda tushuntirib o'tsak bo'ladi. Misol uchun tenglama usuliga ko'proq qo'llaydiganlarda 2 ga nechini qo'shsak 7 degan savol qo'yib topsak bo'ladi. 2 ga nechini qo'shsak 7. Demak, plus 5 ni qo'shsak 7. Ya'ni marganes 5 ta elektron olyapti. Yana bitta usulida demak, o'zgaruvchilarni belgilab olamiz. Demak, plus 2 dan 7 ga qarab o'zgaryapti. Demak, 7 ta, 1, 2 ta, 3, 4, 5. O'ng tarafga qarab yurganimiz uchun demak, plus ishorasini qo'yamiz. Ikkinchisi, azotimiz plus 3 oksidlanish darajasidan azot plus 5 oksidlanish darajasiga o'tyapti. Demak, 5 dan 3 ga o'tyapti. 1 qadam, 2 qadam. Chapga qarab yurganligi uchun minus 2. Yoki birinchi usulimiz bo'yicha 5 ga nechini qo'shsak 3 degan savol qo'ysak, 5 ga minus 2 ni qo'shsak 3. Ya'ni minus 2 ta elektron bergan. Xo'p, endi plus bo'lsa har doim olgan elektron olgan hisoblanadi. Olgan O bilan boshlanganligi uchun har doim bu oksidlovchi. Oksidlovchi jarayon esa oksidlanish jarayoniga teskari bo'lgani uchun qaytarilish jarayoni deymiz. Ikkinchisi minus, demak bergan. Bergan bo'lgandan keyin demak bu qaytaruvchi jarayon teskarisi oksidlanish hisoblanadi. Xo'p, endi bu koeffitsiyentlarni
bir-biriga teskari qilamiz. Ya'ni ummiy bo'luvchi oladigan bo'lsak, ikkalasiga 10, 10 ni 5 ga bo'ladigan bo'lsak, 2 bunga koeffitsient tushadi, 5 azotga koeffitsient tushadi. Endi mana shu azot +3 dan +5 ga o'tgan joyiga 5 raqamini qo'yishimiz kerak. Demak, mana bu yerga 5 qo'yamiz. Marganez +7 dan +2 ga o'tgan joyiga 2 koeffitsient qo'yishimiz kerak. Demak, mana bu yerga 2 qo'yamiz. Demak, o'zgaruvchilarga koeffitsientlar qo'yib bo'ldik. O'zgaruvchiga koeffitsient qo'yib bo'lganimizdan keyin qolgan molekulalarni ham shunga qarab tenglashtiramiz. Demak, natriy 5 ta edi. Bu tarafga ham 5 qo'yamiz. Xo'p, 5 bo'ldi. Demak, marganezimiz 2 ta, bu tarafga ham 2 ta qo'yamiz. Kaliy 2 ta bo'ldi. Demak, bu tarafda ham o'z kaliy 2 ta. Demak, natriy 5 ta bo'ldi, azot 5 ta bo'ldi. Bular tenglashdi. Marganez bilan kaliy tenglashdi. Endi sulfat ioni tenglashtiradigan bo'lsak, bu yerda 2 ta sulfat ioni, bu yerda 1 ta sulfat ioni. Ikkalasini qo'shsak, jami 3 ta sulfat ioni bo'ldi. Demak, sulfat ionlari ham tenglashdi. Bitta tenglashmaganimiz vodorod ioni qoldi. Vodorod ioni 6 ta. Demak, bu yerda ham 6 ta 3 ta suv hosil bo'lyapti. Vodorodlar soni 6 ta bo'ldi. Xo'p, endi kislorodlarni sanaydigan bo'lsak, kislorod 10 ta, 18 ta. Bu sulfatlarda mana bu sulfat ikkalasini o'zgarmadi deb hisoblasak, bu tarafda ham 8 ta, mana bu 15 ta, 15 kuchni qo'ysak 18 ta. Demak, kislorodlar soni ham to'liq tenglashdi. 18 ta kislorod bo'ldi. Xo'p, xuddi shu reaksiyani keyingi usulda kislorodli usulda tenglashtiramiz. Demak, kislorodli usulda tenglashtirish uchun xuddi boyagida aytganimizdek, reaksiyani ikki qismga ajratib olamiz. Birinchi qismida demak, natriy nitrat qanday holatga o'zgarganligini yozib olaman. Natriy nitrit, demak, o'zgaryapti natriy nitratga. Xo'p, demak, bu yerda natriy bitta, azot bittadan, faqat kislorodlar farqi bor. Demak, kislorod bu tarafda 2 ta, bu tarafda 3 ta. Farq bitta kislorod farq bo'ldi. Boshqa moddalarda umuman aloqasi yo'q, hammasi tenglashgan. Ikkinchi reaksiya qismini alohida yana yozib olamiz. Demak, kaliy permanganat hosil bo'lyapti. Kaliyli birikmani yozamiz bu tarafdagi, demak, kaliy sulfat. Xo'p, endi bu yerda marganez ham bor. Demak, marganezli birikmani ham yozib olamiz. Marganez sulfat. Xo'p, endi bu tarafda kaliy bor edi. Marganez bor, bu tarafda ham hosil bo'ldi. Endi bu tarafda qo'shimcha oltingurt ham hosil bo'ldi. Demak, oltingurtli birikma chap tarafdan yozishga majburmiz. Oltingurtli birikmamiz sulfat kislota bo'ladi. Xo'p, endi sulfat kislotani yozadigan bo'lganimizdan keyin chap tarafda vodorod qo'shimcha hosil bo'ldi. Demak, o'ng tarafda vodorodli birikmani, ya'ni suvda yozamiz. Suvda yozdik. Demak, faqat kisloroddan boshqa barcha elementlar o'ng va chap tarafda bir xil bo'ldi. Ularni koeffitsientlarini tenglashtiramiz. Koeffitsientlarni tenglashtirish uchun kaliy 2 ta, demak, bu tarafga 2 qo'yaman. Marganez 2 ta bo'ldi, bu tarafga ham 2 qo'yaman. Demak, bu yerda sulfat ioni 1 ta, bu tarafda 2 ta. Xo'p, jami 3 ta sulfat ioni bo'ldi, bu tarafga ham 3 qo'yadigan bo'lsak, sulfatlar ham tenglashdi. Vodorodlar 6 ta bo'ldi, bu tarafga ham 3 qo'ysam, vodorodlar 6 ta bo'ldi. Xo'p, endi vodorod va oltingugurt, marganez, kaliy hammasi tenglashdi, faqat kislorodlar farqi qoldi. Demak, kislorodlar hisoblaydigan bo'lsak, mana bu yerda 8 ta kislorod bor, bu yerda 12 ta kislorod bor. Jami 20 ta kislorod mavjud. Xo'p, endi bu tarafda 4 ta kislorod, 8 ta kislorod, 3 ta kislorod. Demak, jami 15 ta kislorod bo'ldi. Xo'p, 15 ta kislorod, demak, farqimiz 5 ta farq bo'ldi. Xo'p, endi 5 ta farq bo'lsa, xuddi boyagi elektron balansiga o'xshab 5 ta buni koeffitsientiga, 1 ni buni koeffitsientiga ko'paytiramiz. Demak, 5 bu tarafga, 1 bu tarafga. Demak, mana shu keyingi ikkinchi hosil bo'lgan reaksiyamiz barcha koeffitsientlarni 1 ga ko'paytiramiz va birinchi reaksiyamizni koeffitsientlarni barchasini 5 ga ko'paytiramiz. Natijada reaksiyani umumlashtirib yozadigan bo'lsak, mana bu yerda 1 turibdi, 1 ni 5 ga ko'paytirsam 5 ta natriy nitrit. Xo'p, endi marganez kaliy permanganatimiz 2 bor edi, 1 ga ko'paytirsam o'zi 2 ta kaliy permanganat,
3'te 1'e köpaytırsam 3'te sülfat kisata. Hop, endi hosil bo'lyapti natriy nitratimiz 1 koeffitsiyenti bor edi, 5 ga ko'paytirsam 5 ta natriy nitrat. Kaliy sulfatimiz 1 koeffitsiyent bor, 1 ga ko'paytirsam o'zgarmaydi. Kaliy sulfat. Marganez sulfatimiz 2 koeffitsiyent bor, 1 ga ko'paytirsam o'zgarmaydi. Marganez sulfat. 3 ta suv bor, 1 ga ko'paytirsam o'zgarmaydi. 3 ta suv. Demak, ko'rib turibmizki, o'sha kislorod usuli yordamida ham bu reaksiya tenglashdi. Xo'p, endi keyingi usul, xuddi shu kislorod usulini noma'lum koeffitsiyent kiritish orqali tenglashtirish. Xo'p, bu yerda o'zgaruvchilar, demak, kislorodga noma'lum koeffitsiyent berish usulida o'zgaruvchilar, demak, natriy nitrat o'zgaruvchi x qo'ydim, kaliy permanganat o'zgaruvchi y qo'ydim. Demak, xuddi shunday holatda bu tarafga ham noma'lum koeffitsiyent berib olamiz. Xo'p, natriy nitratimiz x bo'ladi. Endi marganez sulfatimiz y. Bu yerga kaliyimiz bitta kaliy edi, ya'ni 1 y. Bu tarafta ham kaliy bitta bo'lishi 0.5 y qo'yishim kerak. Demak, hisoblashga osonroq bo'lishi uchun ikki tarafni ham 2 ga ko'paytiraman. Ya'ni bu tarafga y qo'ysam, mana bu yerga 2 y qo'yaman. Demak, 2 y qo'yadigan bo'lsam, ikki tarafda ham kaliylar soni bitta bo'ldi. 2 ni 1 ga ko'paytirsam 2 y. 2 y kaliy bo'ldi. Marganez ham 2 y marganez hosil bo'ldi. Xo'p, demak, o'zgaruvchilarda noma'lum koeffitsiyent kiritib bo'ldik. Noma'lum koeffitsiyent kiritib bo'lganimizdan keyin, xo'p, boshqa qo'shimcha holatdagi ionlarda ham noma'lum koeffitsiyentni topib olamiz. Ya'ni bu yerda sulfat ioni 2 y. Xo'p, bu yerda y, jami 3 y sulfat ioni hosil bo'lyapti. Shuning uchun sulfat kislotani oldiga 3 y qo'yaman. Endi chap tarafda sulfat kislotamiz 3 y bo'lganligi uchun vodorodlar soni 6 y bo'lyapti. O'ng tarafdagi suv vodorodni ham 6 ta qilishimiz uchun mana bu yerga 3 y qo'yaman. Xo'p, 3 y qo'yadigan bo'lsam barchasi tenglashdi. Endi kislorodlar soniga noma'lum koeffitsiyent kiritish degani o'sha kislorodlar atomlar sonini tenglashtiramiz ikki tarafdagini. Demak, bu yerda 2 ta kislorod bor, 2 x bo'ladi. Plus böyle 4 ta kislorod bor, 2 ga ko'paytirsam 8 y bo'ladi. Plus 3 y ni 4 ga ko'paytirsak 12 y kislorod bo'ladi. Chap tarafda kislorodlar soni qolmadi. Endi o'ng tarafda kislorodlar soni hisoblaydigan bo'lsak 2 y ni 4 ga ko'paytirsam 8 y plus 3 ni x ga ko'paytirsak 3 x plus y ni 4 ga ko'paytirsak 4 y plus 3 y ni 1 ga ko'paytirsam 3 y. Demak, chap tarafdagi o'ng tarafdagi y-larni qisqartiradigan bo'lsak 8 lar ketadi. O'ng tarafda 7 y bo'lyapti, chap tarafda 12 y. Demak, bu yoqqa o'tkazadigan bo'lsam 12 y dan 7 y ayiraman. Bu tarafda 3 x dan minus 2 x. Demak, x imiz teng bo'lyapti 5 y ga. Xo'p, shunday holatga kelganda matematikada qoida bor, o'rta hadlar ko'paytmasi chekkalar ko'paytmasiga teng. Xo'p, shu holatda demak x imiz mana bu yerda bir qiymati bor. X imiz 5 ga teng, y imiz 1 ga teng deb qabul qilamiz. Demak, mana shu yerdagi koeffitsiyentlarning barchasini noma'lumlarda bu aniq sonlar chiqdi, shu sonlarni ko'paytirib chiqamiz. Demak, x imiz 5 chiqdi. 5 yozamiz. Mana bu yerga 5 ta natriy nitrat bo'ldi. Y-imiz 1 chiqdi, demak 2 ni 1 ga ko'paytirsam mana bu yerga 2 koeffitsiyent qo'yaman. 3 ni 1 ga ko'paytirsam 3 qo'yaman. 2 ni 1 ga ko'paytirsam 2 qo'yamiz. X ni demak 5 chiqdi, 5 ga ko'paytirsak 5 bo'ladi. Y-imiz 1, x-imiz, y-imiz yana 3 bo'ldi. Shunday qilib yana kislorodga noma'lum koeffitsiyent kiritish usuli ham tenglashdi. Xo'p, keyingi usulimizda ham xuddi shu usulga o'xshash, xuddi boyagiday qilib o'zgaruvchilar noma'lum koeffitsiyentlarni keltirib chiqaramiz. Noma'lum koeffitsiyentlar keltirib chiqarganimizdan keyin oldingi usulda kislorod atomlar sonini sanagan bo'lsak, bu usulda barcha o'zgaruvchilarda atomlar sonini sanaymiz. Demak, bu yerda 4 2 ta 4 ta atom bor, shuning uchun 4x deymiz. Xo'p, 6 ta atom bor, 2 ga ko'paytirsak 12y plus 2 ta, 3 ta, 7 ta
3'ga ko'paytirsak 21y teng bo'layapti. Demek 2 ta 6 ta 12y 2 ga ko'paytirsak plus 2 ta 3 ta jami 5 ta x ga ko'paytirsam 5x bo'ladi. Plus y'imiz 2 ta 3 ta 7 ta y ga ko'paytirsam 7y bo'ladi. Plus 3 ta atom bor, 3y ga ko'paytirsam 9 ta y bo'ladi. Demek 12y'lar bu yerda ham qisqarib ketadi. 21y dan mana buni yig'indisi 16y bo'lyapti. 16y ga ayirsak 15y qoladi. 5x dan 4x ga ayirsak x qoladi. X qoladi. Demek shu holatda ham yana x'imiz 5 ga, y'imiz 1 ga teng bo'ladi. Xuddi boyagi usulga o'xshatib x ni 5 ga ko'paytirib chiqamiz. Demek bu 5. Y ni yana 1 ga ko'paytirsak bu yana 2. Yana 1 ga ko'paytirsak 3, 1 ga ko'paytirsak 2, 5 ga ko'paytirsak 5, 1 ga ko'paytirsak 1, 3 ga ko'paytirsak 3 hosil bo'ladi va raksiya tenglamamiz yana tenglashdi. Barcha raksiyalar elektron balansi yoki kislorodli usullarga tushmay qolishi mumkin. Shuning uchun eng oxirgi usulida, demak, hamma o'zgaruvchimi, o'zgarmaydimi, nima element bo'ladigan bo'lsa, hammasiga noma'lum koeffitsient berib olamiz. Bu yerda demak, boshlang'ich moddalarga x, y, z, hosil bo'lgan moddalarga a, b, c, d koeffitsientlarni berib oldik. Endi chap va o'ng tarafdagi element atomlar sonini bir-biriga tenglashtirib olamiz. Bu yerda natriy bitta, demak, x teng bo'lyapti a ga. Xo'p, ikkinchisi azotimiz ham xuddi shunday, x teng a ga. Xo'p, endi kislorod sanaydigan bo'lsak, kislorod 2 ta, x ga ko'paytirsak 2x plus. Xo'p, bu yerda 4 ta bor, 4y. Sulfatsiyada 4 ta bor, 4z teng bo'lyapti 3a plus 2b, 4b, xo'p, 4c kislorodlar soni va d ga teng. Suvda d koeffitsienti bitta atom bo'lgani uchun d dedik. Endi kaliylar soni bu yerda y teng bo'lyapti 2b ga. Marganesimiz y teng, xo'p, c ga. Endi vodorodlar soni 2z teng 2d ga. Xo'p, oltin gurtlar, demak z teng, bu yerda b bor, b plus c ga. Xo'p, endi bu reaksiya barcha atomlar sonini tenglashtirib olganimizdan keyin ixchamlashtirishga harakat qilishimiz kerak va eng uzun bo'lgan tenglamani ixchamlashtiramiz. Buni ixchamlashtiradigan bo'lsak, chap taraf va o'ng tarafdagi noma'lum koeffitsientlarni bir-biriga yaqinlashtirishimiz kerak, qisqartirishga harakat qilishimiz kerak. Demak, x'imiz a ga teng bo'lgani uchun 2x plus y'imiz c ga teng, demak 4c, z'imiz d ga teng 4d, xo'p, bu yerda 3a plus 4b plus 4c plus d. Xo'sh, 4c'lar qisqarib ketadi. 2x o'rniga 2a'ni qo'ydik. A'ni bu tarafga o'tkazsak, a 3a dan 2a'ni ayirsak bitta a qoladi. Xo'p, 4d barobar a plus 4b plus d. Demak, d'ni yana bu yerga o'tkazsak 3d barobar a plus 4b. Mana ixchamlagan holatga keltirib oldik. Xo'p, endi keyingi mana bu oxirgi tenglama bilan ikkalasini ixchamlashtiramiz. Demak, z'imiz d ga teng edi, z b plus c ga teng. Xuddi shu qiymatni qo'yib olaman. 3b plus 3c teng bo'lyapti a plus 4b ga. Demak, bundan 3c barobar a plus b hosil bo'ladi. A plus b hosil bo'ladi. Xo'p. Endi y'imiz mana bu
kaliy bilan magnezni qaraydigan bo'lsak, y-imiz ham c-ga teng, ham 2b-ga teng. Xuddi shuni o'rniga qo'yadigan bo'lsa, mana c bilan b qisqaradi. Demak, 3c barobar a plus 2 y-imiz 2b-ga teng edi. Demak, b-imiz 0.5 y-ga teng bo'ladi. Yoki mana buni qo'yadigan bo'lsam 0.5 y bo'ladi. Y-imiz c-ga teng. 0.5imiz yarim y degani. Demak, mana bu yer yarim c degani. Mana buni qo'yadigan bo'lsam yarim c. Demak, c-ni bu yerga o'tkizsam 0.5 2.5 c barobar a bo'ladi. Demak, 2.5 bu taqribiy son bo'lganligi uchun butun songa aylantiramiz, ya'ni 2 ga ko'paytiramiz. 2 ga ko'paytirsak 5c teng a. Demak, bu yerdan ko'ramiz, a miz 5 ga teng 2. C miz 2 ga teng qiymat kelib chiqdi. Xo'p, demak, a bilan c qiymatlar topib oldik. Endi qolgan normallarga shu qiymatlar qo'yib chiqamiz. Demak, c 2 ga teng bo'lgan bo'lsa, y ham 2 ga teng bo'lgan. Y 2 ga teng bo'lgan bo'lsa, b miz 1 ga teng bo'lgan. Xo'p, a 5 ga teng bo'lganligi uchun x teng 5 ga teng bo'lyapti. Xo'p, endi z. Z imiz b 1 ga teng, c imiz 2 ga teng. Shunda 3 ga teng bo'ldi. Z bilan d bir-biriga teng bo'lganligi uchun d imiz ham 3 ga teng bo'ldi. Demak, ana shu topgan koeffitsiyentlarni o'rniga qo'yib chiqamiz. D imiz 3 ga teng bo'ldi. C 2 ga teng bo'ldi. X imiz 5 ga teng bo'ldi. A 5 ga teng bo'ldi. Z 3 ga teng bo'ldi. Y imiz 2 ga teng bo'ldi. B imiz 1 ga teng bo'ldi. Va xuddi boyagidek koeffitsiyentlar o'zaro tenglashib bo'ldi. Xuddi shu reaksiyani yana boshqa usulda ham tenglashtirib o'tamiz. Kaliy permanganatni +7 dan +2 o'tgan jarayon bilgan holatda qaytaruvchi moddani biz oksidan darajasini bilmadik, ya'ni 0 ga tenglab oldi deb qabul qilsak, 0 oksidan daraja qo'yib chiqamiz barchasiga. O'zimiz bilmaymiz deb tasavvur qilamiz, aslida bilamiz, lekin bilmadik tasavvur qilib, shuni 0 oksidan darajasidan bularga o'zgarganini topamiz. Demak, +5 ga o'tgan +1 ga o'zgargan. Demak, natriyimiz +0 oksidlanish darajasidan natriy +1 oksidlanish darajasiga o'tyapti, ya'ni -1 elektron qabul qilib olyapti. Keyingi azotimiz 0 oksidlanish darajasidan azot +5 oksidlanish darajasiga o'tyapti, -5 ta elektron qabul qilib olyapti. Xo'p, endi kislorod. 2 ta kislorodimiz 0 oksidlanish darajasidan 2 ta kislorod -2 oksidlanish darajasiga o'tyapti. Demak, bittasi o'tganda +2 ta oksidlanish daraja 2 ta elektron qabul qilib olardi. Agar 2 ta bo'lganligi uchun +4 ta elektron qabul qilib oldi. Demak, qaytaruvchi moddani elektronlar jamini hisoblaydigan bo'lsak, -6 ga +2 ni qo'shsak, uni elektronlar soni -2 ta elektron qoldi. Umumiy holatda hisoblasak. Endi keyingi o'zgaruvchimiz manganez +7 dan manganez +2 ga o'tdi. Demak, +5 ta elektron qabul qilib oldi. Demak, bunga o'rni almashtirib hisoblaydigan bo'lsak, qaytaruvchi moddani koeffitsiyentidan 5 ga, oksidlovchi moddani koeffitsiyentini 2 ga ko'paytirishimiz kerak. Demak, manganez +2 ga kelgan joyiga 2 koeffitsiyent qo'yamiz. Buni azot natriy nitritni o'zgargan joyiga 5 koeffitsiyent qo'yamiz. Va shunga qarab qolganlarni tenglashtiradigan bo'lsak, natriy nitritimizda natriy 5 ta bo'ldi, demak bu yerga ham 5 qo'yamiz. Manganezlar 2 ta bo'lganligi uchun bu yerga 2 ta qo'yamiz. Kaliy 2 ta bo'ldi, bu yoqda ham 2 ta. Demak, endi sulfatlar hisoblaydigan bo'lsak, bu yoqda 2 ta, bunda bilan 3 ta bo'ladi. Jami sulfatlarimiz 3 ta bo'lganligi uchun chap tarafga ham 3 qo'yamiz. Vodorodlar 6 ta bo'ldi, demak suvni oldiga 3 qo'yamiz. Shunda barcha moddalar tenglashdi. Endi shu usulni aslida boyagi kasr ko'rinishdagi oksidan daraja beradigan moddalarda tenglashtirish ma'qulroq bo'ladi.
Onunla hem bitta misol keltirib o'tamiz. Xo'p, demak, mana shunaqa ko'rinishda, ya'ni bularda oksigen darajasini qiyin hisoblanishi qiyin bo'lgani uchun yoki kasal holatda bo'lganligi uchun biz har doim ularga 0 oksigen daraja berib tenglashtiramiz. 0 oksigen daraja berib qanday o'zgargan bo'lsa, shu o'zgaruvchilarni koeffitsientdan aniqlab olamiz. Bu +5 ga o'tgan, bu +6 ga o'tgan. Demak, nitrat kislotamizda +5 dan unimiz +2 ga o'zgargan. Xo'p, endi o'zgaruvchilarni topadigan bo'lsak, fosfor 4 tasi 0 dan fosfor +5 ga o'tayapti. Xo'p, endi bittasi +5 ga o'tganligi uchun -5 ta elektron qabul qilgan. 4 tasiniki esa -20 ta elektron qabul qilib olgan. 6 gugurt esa 7 tasi o'zgarayapti +6 ga. Demak, bitta 6 gugurt 6 ta elektron qabul qilib olgan, 7 tasi -42 ta elektron qabul qilib olgan. Demak, birinchi o'zgaruvchini topdik, ikkinchisi azot. Azotimiz +5 dan azot +2 ga o'tayapti. Demak, 2 ga nechini qo'ysak 5 desak, +3 ta elektron qabul qilib olgan oksidlovchi modda. Xo'p, demak, bunda jami elektronlar 62 ta, bunda 3 ta. Xo'p, endi buni oksidlovchini koeffitsient qaytaruvchiga, qaytaruvchini koeffitsient oksidlovchiga o'tkazamiz, ya'ni 3 ga ko'paytiramiz buni. 62 ga ko'paytiramiz. Xo'p, endi mana bu yerda 3 ta fosfor hosil bo'lgan, mana bu yerga 3 qo'yaman. Endi mana bu yerda fosforimiz 12 ta bo'ldi, bu tarafga ham 12 ta qo'yaman. 21 ta oltin gurt bo'ldi, bu tarafga ham 21 ta oltin gurt qo'yaman. Endi azotlar o'zgardi 62 taga, bu tarafga ham 62 ta azot qo'ydik. Endi vodorodlar sonini hisoblashdan oldin biz o'ng tarafdagi kislorodlarni hisoblab olishimiz kerak. Bu yerda 48 ta kislorod. Bunda 21 ni 4 ga ko'paytirsak 84 ta kislorod va 62 ta kislorod. 48 ga 62 ni qo'shadigan bo'lsak 110, 194 ta kislorod bo'ldi. Chap tarafdagi kislorodlarimiz 62 ni 3 ga ko'paytiradigan bo'lsak 186 ta kislorod. Demak 186 bo'lsa 194 dan 186 ni ayirsak 8 ta bo'ladi. 8 ta vodorod yetishmayapti. Mana bu yerga 4 qo'yamiz. 8 ta kislorod yetishmayapti, 8 qo'yamiz. Endi vodorodlar sonini sanaydigan bo'lsak 62 ta vodorod, 16 tani qo'shsak 78 ta bo'ladi. Bu yerda 36 ta, 42 ta qo'shsak 78 ta bo'ladi. Demak, reaksiyamiz tenglashdi. Demak, biz organik birikmalarda oksidlanish qaytarish reaksiyalarini tenglashtirsak, 0 koeffitsientdan foydalansak bo'ladi yoki mana shunaqa kasr ko'rinishdagi yoki oksidlanish darajasini qiyin topiladigan birikmalarda ham 0 oksidlanish daraja qo'yib tenglashtirsak maqsadga muvofiq bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.